Qarab, ey, balona qarab, beraka, beraka, beraka. Novuni baloni bu, novuni baloni. Mindi balonlarni nerdan topadilar, bilasan? Rossiyadan topadilar, Moskva shahridan topadilar. Xo'p, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Yuklarimiz yetib keldi har doimgi mesisida. Nechadan necha edi Bekzod? 1500 1542 dan 1660. 1542 dan 1660 gacha nomerlangan, hamma o'zi biladi. Hamma narsa keldi. Qarang. Balon deysizmi, bu batareya deysizmi, pilisos deysizmi, bu diskaga qara. Mana qara, diskaga qara. Mashina disklari. Hammani yuki nomerlanib kelib turibdi. Kelasizlar, manzilimiz har doimgidek To'rtko'l bozor tarafdan keladigan bo'lsak. Shoraxon, bu yonimizda qabriston, bu yonimizda mechit, bu yonda Nur to'yxonasi manzilimiz. Hamma yuklarimiz keldi. Qog'ozlar ichkarida. Edanboy, bunda lesensiyalar ham kelibdi, stupinkalar. Men lekin shu har ko'rganimda hayron qolaman, shu seyfdan shonni oldirganlar. Qaranglar, shu bir dana klass shuni endi bosib berasizlarda. U degan gap, siz shuni kattalakindagi ili bundan ham katta, bundan ham og'ir xohlagan narsani oldirishingiz mumkin. Shu seyfni shonni oldirgandan keyin endi boshqa narsani o'zingiz tasavvur qilib ko'ravering. Necha so'mdan edi kilosi? Ish qilib 200 rubldan. Kelishalardan yeri bor. Plus 7 925 157 60 60 ekranda yana nomerlar yozilib turadi. O'zbekiston nomerlari ham hammasi. Hammani yuki keldi. Endi bunda yana avtomat ne? Kirmashin avtomat hadi. Bu shunday bir narsalar ish qilib bilinman nima ekanini. Nomerlar bilan bog'lansa hammani yuki kelib turibdi. Endi bu rakovinalar gapdi. Hamma narsalar. Televizormi, no, monitormi? Televizor. Steklo deydi. Sinmaydi, короче, без проблем hamma narsa keladi. Katta seyf oldirsanglar ham bo'ladi, televizor oldirsanglar ham bo'ladi. So'rashaverasizlar, telefon nomerlar ishlab turibdi. Shondan keldimi? Qo'ying ey. Yo'q ey. Siyosiyda keldi o'zi. Voy, magara axir ey, magara endi. Endi bu klass yengildanmi, ha? Shundan keyin urib beraverasan. Cho'q beradi. Qarang, xohlasangiz seyf oldiring, xohlasangiz baklashka oldiring. Sog' bo'linglar.